Oyiga 3000-4000 euro oyliging maoshing bo'ladi deydi. Assalomu alaykum hammaga. Bu video murojaatim Yevropaga kelaman deb turib, kimlargadir $1000, $2000 berib yurganlarga. Akalar, opalar, bunchalik sodda bo'lmanglar. Yevropa birovga pul berib keladigan joy emas. Asosan Instagramdan chiqib qoladi shunaqa videolar. Ruskiy говорящийlar. Rus tilini bilsang bo'ldi. Men senga Germaniyadan skladdan ish qilib beraman. Hamma работодательlar ham ruskiy говорящий bo'ladi, sen bilan ishlaydiganlar ham ruskiy говорящий bo'ladi. Oyiga 3000-4000 euro oyliging maoshing bo'ladi deydi. O narsaga hech qachon ishonmanglar. O narsa 100% yolg'on. 99 ham demayman, 100% hammasi mashinliklar. Asosiy mana bu Ukrainadan urushdan qochib kelgan ifloslar shu ishni qiladi. Ruskiy говорящийlar, unaqa rus tilida gapiradigan xalq juda ham ko'p esingizda. Hamma kelardi agar shu narsa rost bo'lganda. U narsaga ishonib qolmanglar. Men o'zim ham gaplashib ko'rdim ular bilan. Ularda o'zbek tanishlari ham bor, bir ikkita itemgan haromxo'rlar. Sizga nomerini beradi, men o'zbek tanishim bor deydi, men orqali ishga kelgan deydi, gaplashib ko'r deydi. U iflos ham 1-2 so'm pulga o'zini vatanini sotadi, xalqini sotadi. Gaplashadi, ha, shuncha oylik olyapman, shu orqali kelganman, ishonsang bo'ladi, qo'rqmasdan kelaver deb turib подтвердить qiladi. Unga ishonib qolgan xalqimiz, odamlar, opalar, ukalar, singillar bo'ldi deydi, men bunga ozroq pul tashab bersam bo'ldi ekan, dokumentim boshlaydi. Boshlanishiga 350 euro tashab berasan deydi, keyin 500 euro tashab berasan deydi, keyin 1000 euro. Hozir bittasi bilan gaplashdim, bir urushkim keladi, bir so'kkim keladi, bir rahmim keladi. Yoshi katta odam, o'zi sharoiti ham unaqa yaxshi emas ko'rinib turibdi-da. Xotin nomiga kredit olgan, o'zi qarz olgan, umumiy miqdorda maydalab 2000 euro tashab beribdi. Endi unga yozyapti, xabar yozgan, sen tashab bergan pullaring muzladi, yana 1000 euro tashab bersang biz uni подтвердить qilamiz. Mana bu tashab bergan 1000 euro pulingni men senga qaytarib beraman bega ishga kelganingdan keyin deb turib yana SMS yozyapti unga. Ungacha maydalab 2000 eurosini olib bo'lgan. 2000 euroni berguncha ham kim bilandir maslahatlashmagan, shunaqa ish qilyapman, nima qilyapman, xotiniga kredit olgan, o'zi qarzga botgan. Unchalik sodda bo'lmanglar, iltimos sizlardan. Agar sizlar kerak bo'lsalaring Yevropaga o'zi dokumentini qilib beradi, o'zi chaqirib oladi. Masalan, hozir truck drivers kerakda bu yerga. Fura haydovchilari juda ham ko'p kerak. Siz fura kategoriyani oling, C kategoriyani oling, rus tili yoki nemis tili yoki ingliz tili birontasini muloqot darajada o'rganing, keling mana ishlang. Sizni o'zingizni xarajatlaringiz bo'lsa bir $1000 atrofida bo'ladi. Kelganingizdan keyin hay furaga kod 95 ga o'qishga 1200 euro ketadi. Uni sotib olsa ham bo'ladi. Sotib olish iloji bor u narsani. Kelib turib konkretni kelishingiz aniq bo'lgandan keyin kimgadir pul to'lasangiz alam qilmaydi. Yo'q narsaga kimlargadir pul to'lab, keyin yig'lab yurgandan foyda yo'q. Mashinliklar nima uchun ko'p bo'ladi? Chunki ularga aldanayotgan odam ko'p. Shuning uchun mashinliklar ham ko'p. Agar biz aldanmasak, mashinliklar unaqa ko'p bo'lmaydi. Shuning uchun sizlar diqqatli bo'linglar, iltimos sizlardan. Agar kimda kim xohlasa Yevropaga fura haydashga kelmoqchi bo'lsa, endi men faqat furani tushunaman, boshqa narsani bilmayman. O'zim kelganimga ham ko'p bo'lgani yo'q. Men nomerini beraman sizlarga. Rus tili, ingliz tili, nemis tili, qaysidir bironta tilda gapirib beringlar, kategoriyalarini olib kelinglar. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqa talab kerak emas sizlarga. Ko'pi bilan 2000 euro xarajat bo'ladi sizlarda. U ham kelganlaringdan keyin. Kelishlaringgacha bo'ladigan xarajat $700-600. $600 atrofida bo'ladi. Men $600 bilan kirib keldim Yevropaga.